Do'stlar, Media Park mahsulotlarini, Media Park tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarni ich-ichimdan hurmat qilaman, sababi xalqimizga yengillik tuhfa etishadi. Bu safar juda katta chegirma e'lon qilingan. Bu katta chegirma 50% gacha va eng yaxshi tomoni, bu chegirma faqatgina naqd sotib olish uchun emas, balki hamma narsa kiradi. Ya'ni bo'lib-bo'lib to'lash ham kiradi. Onlayn uyingizdan o'tirib bemalol buyurtma berib olib kelish ham shu chegirmaning ichida. Kelinglar va hozir gap isboti bilan mos kelishi uchun men bir ikkita variantlarni ko'rsataman. Misol uchun, qo'limdagi Galaxy A03 oyiga bo'lib-bo'lib to'lashda 206 mingdan to'langan. Hozirda esa mana shu chegirma natijasida 130 mingdan to'lab turib, anchayin yengil tarzda sotib olish mumkin. Mashhur Polaris brendi ostidagi ajoyib dazmollar, ya'ni juda ham sifatli dazmollar bo'ladi. Bo'lib-bo'lib to'lashda 593 mingdan to'lanayotgan bo'lsa, chegirma asosida 375 mingga aylanyapti. Bunaqa variantlar ko'p. Shuning uchun kelib, ko'rib, o'zingiz yoqtirgan mahsulotlarni olib ketganingiz menimcha yaxshiroq bo'ladi.